Assalomu alaykum hammaga. Men o'sha Azizboyeva BMW bugun ismini o'zgartirishga qaror qildi. IH Gamer bo'ldi. Hammaga asanka, siz bilan EH Gamerman. Ana IH Gamer gapiryapti. Qaranglar, nimalar qurib tashladik. Mana bu dachani qarang, yo dacha qurdim. Mana o'qinglar, dacha deb yozib qo'yilgan. Yo-mayo, nima bu? Nima sansan, ehe? Dachangga o'taman. Dacha qurdim, ko'ryapsizlarmi, dacha. Dahshat. Faqat bu dacha 2 kishilik. Kayf qilib cho'miladigan joylari ham bor. Assalomu alaykum deb chiqadigan IH Gamer bo'ldi. Endi buni BMW emas, IH Gamer deb chaqiramiz. Obunachilar. Mana bu IH Gamer uyi. Dacha degan joy meni uyim. Mana bu IH Gamer uyi. Ko'rib olinglar, IH Gamer uyi dahshat emas. Olmasangmi deganman, olmasang. Tegayotganim yo'q, IH Gamer. Prosta uyini ko'rsatyapman obunachilarga. Mana bunaqa zo'r joylari ham bor. Mana bu joy oldin meni uyim edi, endi meni uyim dacha bo'ldi. Naryoqdagi mana bu esa bu nima deb o'ylashlar mumkin? Bu magazin ana. Ey, jima IH Gamer magazin. Bu ham bir chiroyli uy, boylarning uyi. Ey. Hozir tochkani ochib ketasan. Birinchi uyim mana shu bo'lgan. Esinglarda bo'lsa ko'rsatganman. Dahshat chiroyli uy. Iltimos kanalga obuna bo'lib qo'yib, shu joyda maktab serialini olaymi deyapman-da. Ham chiroyli-yu, yana bir ikkita chiroyli uylar qurib qo'ysam, ha, do'stlar? Kayf qilib maktab serialini olib, mana bitta kichkinagina uycha ham bor. Cho'miladigan joylari. G'irt udar uy. Bitta mana bu yoqqa kravat, bu yoqqa bitta verstak, pechka-mechkalar qo'yib, tepasida ham ozgina joyi bor. Mana do'stlar ko'rib olinglar. Dahshat chiroyli uy chiqqan. Cho'miladigan joylari ham bor hatto mana. Hozir ko'rsataman mana. Kayf tajalab. Bu tomonda esa hozir bu tomonda beti va qo'lini yuvadigan joylar mana. Kayf joy bu yoq ham. Dachani ataylab magazinning yoniga qurdim, chunki dacha yana meni uyim bo'lib turadi hozircha. Men boyman, короче, boyman, boy. Magazinni ko'ryapsizlarmi? Hozir magazinni ko'rsataman sizlarga. Ko'rib olinglar hozir. Bitta ko'p qiziqarli narsalar bor. Bu yerda narsalar sotamiz. Bu yerda narsalar sotamiz. Kelib narsa olib ketsanglar bo'ladi. Mana. Tomosha qilinglar, ko'rib. Kanalga obuna bo'lib, like ham bosib qo'yinglar. Obunachilarga ko'rsatyapman, IH Gamer ko'tkina qiz. Xayr do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va qayta video olishimni ham aytinglar. Voy, ipillasi. Xayr do'stlar.